Ferrari allaqachon dunyodagi eng eksklyuziv avtomobil ishlab chiqaruvchilardan biri hisoblanadi. Va deyarli hamma Ferrari yaratgan barcha narsalarni boshqa avtomobil ishlab chiqaruvchilarga nisbatan cheklangan va noyob deb hisoblash mumkin. Ko'p yillar davomida Ferrari o'z avtomobillarining ko'plab cheklangan yoki bir martalik nashrlarini taklif qildi. Ba'zi bir cheklangan nashrlar atiga 5 qismdan iborat bo'lib chiqarildi. Bir martalik modellar esa kompaniyaning ayrim eksklyuziv mijozlari uchun yoki tezkor aloqa maqsadida prototip sifatida yaratilgan. So'nggi yillarda bu Ferrari taklifining bir qismiga aylandi. Biz esa sizni ko'p kuttirmagan holda Ferrari'nin maxsus ishlab chiqarilgan avtomobillarini e'tiboringizga havola qilamiz. Ana unda boshladik do'stlar. Ferrari Monza SP2. Italiyada ishlab chiqarilgan bu superkar 2019-yilda dunyo yuzini ko'rdi. Bu mashinaning dvigateli 6496 cm3 bo'lib, 820 ot kuchiga ega. 100 km soatga 209 soniyada chiqadi. Mashinaning maksimal tezligi 300 km soat. Bu avtomobilning narxi esa 1 million 400 000 AQSh dollarida baholangan. Ferrari SP38. Bu hashamdor mashina 2018-yilda ishlab chiqarilgan. 670 ot kuchiga ega. 3902 cm3lik dvigatel 100 km tezlikka 3 soniyada chiqish imkonini beradi. Maksimal tezligi 330 km soat. Narxi ham anchagina hashamdor. 2 million dollar. Ferrari la Ferrari Aperta. Bu o'ziga xos dizaynga ega superkar 2017-yilda ishlab chiqarilgan. Ferrari Aperta dvigateli 6262 cm3, 963 ot kuchiga ega. Bu unga 209 soniyada 100 km tezlikka chiqish imkonini beradi. Maksimal tezligi 350 km soat. Bu ajoyib mashinaning narxi esa 2 million 650 000 AQSh dollari qilib baholangan. Ferrari J50. Bu mashinanın dvigateli 3902 cm3 bo'lib, 690 ot kuchiga ega. Superkar 2017-yilda ishlab chiqarilgan. 208 soniyada 100 km tezlikka chiqadi. Maksimal tezligi 335 km soat. Narxi esa 3 million dollar. Ferrari 458 mm Special. Bu 3 million 300 000 dollarlik ajoyib Ferrari 2016-yilda Italiyada ishlab chiqarilgan. Ferrari 458 mm Special dvigateli 4497 cm3, 605 ot kuchiga ega va 100 km tezlikka 209 soniyada chiqadi. Maksimal tezligi 330 km soatdir. Ferrari Pininfarina Sergio. Superkar 2013-yilda Italiyaning Pininfarina shahrida ishlab chiqarildi. Bu mashina dunyoning eng qimmat avtomobillaridan biri hisoblanadi. Avtomobil dvigateli 4499 cm3, 570 ot kuchiga ega. 100 km tezlikka 3-4 soniyada chiqadi. Maksimal tezligi 320 km soat. Bu o'ziga xos dizaynda ishlab chiqarilgan avtomashina narxini 4 million AQSh dollari deb baholagan. Ferrari F12 TRS 2015-yilda yagona nusxada ishlab chiqarilgan. Uning dvigateli 6262 cm3, 740 ot kuchiga ega mashina 100 km soatga 3.1 soniyaga chiqadi va maksimal tezligi 340 km soatgacha chiqishi mumkin. Uning narxi 4.5 million AQSh dollari etib baholangan.
Hozirchalik bizda shular. Video yoqgan bo'lsa, bitta like bosib, shu va bundan-da qiziq videolarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Keyingi videolarda ko'rishguncha do'stlar, xayr sog' salomat bo'ling.